Meni men istagan o'z suhbatiga arjumand etmas. Meni istar kishining suhbatin ko'nglim pisand etmas. Ni bahra topqa men andinki mendin istagay bahra, chu ulkim bahraya andin tilarmen bahramand etmas. Netay huru pari bazminki qatlim yo hayotimg'a, ayonul zahr chashim aylab nihon bu nushxand etmas. Kerakmas oila kunshaklikim husnu malohatdin, ichim ul chok chok etmas, tanim ul band band etmas. Kerak o'z chobuki majnun vashi qotil shiyorim kim, buzuq ko'nglimdin o'zga yerga javloni samand etmas. Ko'ngil o'z charx zolidin firibin yemakim oxir, ajal sarrishtasiydin o'zga bo'ynung'a kamand etmas. Uloy o'tluq yuzun ochsa Navoiy tegmasun deb ko'z, muhabbat tuxmidin o'zga ul o't uzra sipand etmas.